أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين آمين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: قال ولا إلى هاشمي. Biz qanday kishilarga zakat ba'zi bo'lmaydi degan masalada Hashim jamoatiga zakat berishga bo'lmaydi. Liqawlihi sallallohu alayhi vasallam: ya bani Hashim, innalloha harrama alaykum awsaqan nas. Ey Hashim jamoati, Alloh taolo sizlarga kishilarning kirlarini harom qilyapti. Va awwadakum anha bi khumsil khums. Uning badaliga sizlarga g'animatning 5dan birini berdi. Awsaqan nas bu illat tahrim. Nima uchun harom qilingan desa, bu kir bo'lg'achqa, zakat kirdan iborat. Shu orqali musulmonlar pullarini tozalaydigan bo'lg'achqa. Endi uchun Bani Hashim bu kirdan saqlanadi desak, chunki Alloh taolo mushi jamoatni, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jamoatini izzatlagan va kir ashundan nasldan saqlagan. Khumsul khums shu oyatga va'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu va lirrasuli va lidil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Shuniki va lidil qurba g'animatning 5dan 4ini mujohid oldi, 5dan 1ini qada qilmas. Yani başka bölümüz. Yani başka bölsek 5dan 1 lidil qurba, yani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jamoati bo'lgan Bani Hashimga tegishlik. 5dan 1ni tushundingmi? 80% mujohidlar oldi. 20%ni Rasululloh qilib, buni undan 5ga bo'lib, bir qismini Zilqurbaga, yani 4% deylik. وهم بني هاشم دن مقصد مش جماعة لري آل عباس رضي الله عنه. عباس رسول الله صلى الله عليه وسلم تغزى، وآل علي حضرت علي رضي الله عنه كي جماعة. بو يعني شو رسول الله صلى الله عليه وسلم جماعة حضرت فاطمة أرقلق شو أولاد. Belki Hazreti Ali keyincha o'lgan ayollardan bo'lgan farzandlarimiz shuni seçir. Hazreti Fatimadan boshqadan bo'lgan. Mesela Hanafiya, Muhammad ibn Hanafiya bog'i shuni o'xshash. Va al Aqil. Aqil mo Hazreti Alining buchtuqqini aksi. Va al Ja'far ibn Abi Talib bu Hazreti Alininki aksi. Sahib al-Hicratayn. وآل الحارث ابن عبد المطلب وعبد المطلب نن oğlu Haris'nin cemaati. Haris mo şu Abbas bilan bir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning otasi Abdullah bilan bir tuqqan. Yani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tog'isi. Qarasanglar Abbas bilan Haris ikkisi Rasulullohning tog'isi, qolgan uchaylar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bir navra. Yani tog'isi Abu Talibninki bolalari. Ali, Aqil, Ja'far. Abu Talibning Talib deb bir farzand bo'lib, bu Talibning farzandi yo'q, o'lib ketgan. Aqildan 10 yosh cho'ngdi. Uniki Aqil tug'ildi. Aqildan 10 yildan keyin Ja'far tug'ildi. Ja'fardan 10 yildan keyin Hazrat Ali tug'ildi. Har birisining aralig'i 10 yildan bor. لأنهم ينسبون إلى هاشم بن عبد مناف. Çünkü bular Abdümanaf'ның oğlu Haşimga nasib tutuşurlar. Yani bu meselede Hanefi mezhep Bani Hashim dedi. Başka Şafii mezhepler mesela İmam Ahmed'nin bir rivayette Banu Hashim bilen Banul Muttalib dedi. Muş iki cemaatning evlatları zakat asib olmaydigan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning cemaatiga tava deb qaraydi. Hanefi mezhepte İmam Ahmed'den bir rivayette Malikilerinin bir karışı o Banu Hashim. Şundan köşkü Abdümanaf'ınki 4 oğlu vardı. Hashim, Al-Muttalib, Abdüşems, Nevfel. Şu 4'ten mao Banu Hashim. Banu Hashim kimler dese, muş Abdülmuttalib'in özüşgalido qalan Asad, Sayfi, Nadla bulan özüşgaliken bu şununki farzandi bo'lmagan. Şundan şu Banu Hashim şu Abdülmuttalib'ninki evlatları şulan buldu.
Abdülmuttalib'nin ismini bitti. Şeybe. Vesmuhu Şeybe deb anlanma. Yani bu Haşim'nin oğlu Abdülmuttalib. Esi bu Medine'de tug'ilib yetim qolgandan keyin Muttalib Haşim'ning ustiqini. Bu Haşim o'lib ketgandan keyin tog'isi Muttalib Sheybani Madinadan kichik vaqtda kelgan. Makkaga kelib billa mansa bu kim bu desa, mening qulim degan kim bu Abdulmuttalibning quli deb Abdulmuttalib deb atilib qolgan. Bu aslida ismi Sheybatul Hind. Yani bir mazhabda şu Banu Hashim Rasulullah'ın zakatı az bo'lmaydigan jamoat şu. Şafi'i mazhabda Banu Muttalib mu billah. Nima uchun desa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada o'ljini taqitgan chaqda Banu Muttalibdan kelgan tuqqanligini bergan. Nima Banu Hashim va Banu al-Muttalib kahatayn lam yaftariqa fi jahiliyatin va la islam. Bular bir-biriga hamkorlashda, yordamlashda, bir-birini qo'llashda jahiliyatdami shunda hamqon bo'lib kelgan, islomiyatdan keyinmi yordamlashib kelgan. Lekin Abdishams mesela Abdishams nimasidan Banu Umayya Osman ibn Affonmi Abdishamsdan bularga bermagan. O'zimning farzimda Imom Shafiy asli Banu Muttalibdan. Shu Imom Shafi'ni al-Muttalibi deymiz nisbati. Mesela Hashimi degan o'xshash Muhammad ibn Idris ibn Shafi' dakilar al-Muttalibi deymiz. İmam Şafii şu Banu Muttalib'den boğaçqa, bulunu şu humusqa aqlab Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaqin tuqqanlarida eskirtilgan bo'lishi mumkin. Allohu a'lam. Yoki ham o'sha hadislarga tayinib shunda tahlil qilgan bo'lishi mumkin. Lekin Abu Lahab masalan Rasulullohning tag'isiga shunda kafirlarning farzandlaridan chiqqan musulmonlar bo'lib qolsa, ana bu mazhabda ya bu kafirlerinin içindeki aslında Abu Laheb'e o'xshash kishilardan balalardan musulmon bo'lganlari berilmaydi deyishim. Ba'zilar bu musulmon bo'lgandan ham tuqqan bo'lgandan Rasulullohga Banu Hashim bo'lgandan berilishi mumkin deb qoladi. Bu ehtimolli. قال ولأن هؤلاء هم المستحقون لخمس الخمس. Yani bir sebep aşula 4%'ge yani 5'ten 1'ge ganimetning haqq bo'lganlari. Ve huve sahmi zevul qurba dun gayrihim min al-aqarib. Aşu 5'ten 1'e zevul qurbaninki ulushi shu deydi. Validil qurba. Undan kim şu zil qurbadan maqsad Banu Hashim demakdir. فالله تعالى حرم الصدقة على فقراء من عوضهم بخمس الخمس. Demek Allah Teala ganimetning 5'ten 1'ini bergan aş cemaatninki faqirlarga zakatni harom qilayotgan. O'sha sadaqa degandan zakat maqsad. Yoki farz vojib sadaqani ko'rsatdi. Fayahtassu tahrimu sadaqati bihim. Shunga az-zakat yoki farz vojib sadaqaninki harom bo'lishi shulga xos. Fuqara dil qurba deymiz. Ve yabqa man siwahum min al-aqarib kal-ajanibi. Ashula xos bo'lgandan ulardan boshqa tuqqanlar, masalan Banu al-Muttalib degandek, bular yat kishilarga o'xshash qilib qoldi, doiraning sirtida qoldi. Fatahillu lahum as-sadaqa. Natijada ularga zakat va farz vojib sadaqalar halol bo'ladi. Va kadalika al-hukmu fi ma siwa az-zakati min as-sadaqat al-wajibat. Yani zakatdan boshqa vojib sadaqalarga o'xshash ularga harom bo'ladi. Masalan, sadaqatul fitr, zakatul fitr ya sadaqatul fitr bumu o'xshash. والكفارات والنذور والعشور والنذور عشرنا zakatdan boshqa narsa qaraydi dedi Hanafi mazhabda. Shuna buni ayirma keldi. Ushra, nazir va g'ayri zalik. Li'annaha fi ma'na az-zakat. Chunki bu zakat ma'nosida. Zakatga o'xshash mazmundagi narsalar. Masalan, ayda fidya gap qoldi masalan. Ashunga o'xshash narsalar. فإنه يطهر نفسه بأداء الواجب. Çünkü o zakat beruvchi gardiniga vojib bo'lgan shu kaffarat, nazir va ushur
sadaqa fitrini berish orqali o'zini poklaydi. Va isqatul fard va zakatni berish orqali gadindagi farzni saqit qiladi. Fayatadannasul muadda kalma'il musta'mal. Shundan mush ado qilingan narsa, berilgan narsa deyiladi. Mush al-muadda, zakat, sadaqa, vajiba kirlinadi. Xuddi nimga o'xshash, ta'riflashda ishlatilgan suvga o'xshash. Al-mal musta'mal bu hamda ta'rifsizlikni yo'qotishga ishlatilgan suv. Bi xilafi sadaqati tatawwu. Ama ixtiyoriy sadaqa bo'lib qolsa, bu Bani Hashimga halol deydi. Yani Hanafi mazhabda ixtiyoriy qilgan nafl sadaqalar Bani Hashimga halol bo'ladi deb qaraydi. Shafiy mazhab, Hanbali mazhabning to'g'ri qarashi shundoq. Yani bu jumhurning qarashi. Haythu tahillu lil Hashimi, Hashimiga halol bo'ldi ixtiyoriy sadaqa. Li'annaha la tatadannasu kal wudu'i lit tabarrud. Chunki u ixtiyoriy sadaqa maynat bo'lib turgan narsa emas. Xuddi salqindash uchun taratagandek. Masalan, o'zining tartibi talab ketganlikda yana bir tartilitay deb qolsa, bu taratsizlikni yo'qotgan suv bo'lmagandan keyin bu pokiza altida qoldi. Yani bir narsa tozalash ishlatmadi bo'lsin. Faqat salqindash uchun pokiz qo'lni ustiga qo'ydi, tushdi. Undan keyin bu nafl sadaqa mehnatga ketilgan narsa emasmish. Ya, tartib yo'q odam ishlatsa, yangi tartibda ishlatsa, badandan ayrilgan chaqda unda mehnat bo'ladi. Ammo tartib odam tartibning ustiga tartasi mehnat bo'lmaydi. Chunki bu tartibsizlikni yo'qotishga ishlatilgan so'z emas. Az ikkiga ayirdi. Farz, zakat, vacib sadaqalni xuddi tartiqadan tartalay desa ishlatgan suvga o'xshab, bu buning gadindan tartibsizlikni yo'qotib bergan. Ajrud ishlatilgan suv bo'lgan ekan, mehnatlar ketibdi deb gadindan bir narsani saqit qilish uchun ishlatgan bu pul aşı tarif işletken sudek meynetuluk edilir. Eğer bu tarifiliş vacib emas ekan, hemen tarif ustiga tarifilitay, ixtiyoriy bir ishni qilay, salqinday deb qilgan tarifga o'xshash, ixtiyoriy sadaqami gadindan u majburiyatni bir farzni saqit qilishga ishlatilgan bo'lsa, bu meynetuluk etmaydi deydi. Niyeti ve ameli ahval qaraymiz. Kel ejanib. Xumusni zil qurbaga xos dedi. Undan keyin zil qurbadan boshqa tuqqanlicha, albatta zil qurbadan boshqani jiroq tuqqanli bor. Ma'lum bir chekni sizgan ekan, u siziqning sirtidagi tuqqanlar yat tuqqanlar o'xshash qilib qoldi. Ya'ni Banu Muttalib yat kishilarga o'xshash qilib qoldi. Dairning sirtida qoldi dedi. Undan keyin farz va vojib sadaqalar, zakat mushnosida, sadaqat fitr, nuzur va kaffarat, ashular hammasi ahli Hashimga durust kelmaydi. İxtiyoriy sadaqalar bo'lib qolsa durust keladi. Qala wala ila mawla hashimiyyin. Hashimi kishininki azatgarda sulab qolsa-mu, unga bas bo'lmaydi. Mavla degan azatgarda degan ma'noda, mishada. Bo'lmasa arab tilida buning 7-8 ma'nosi bor. Qur'on Karimda 7-8 ma'no zikrildi. Azatgarda degan hashimiy bir kishi bir qulni azat qilayotgan bo'lsa, azat qilingan qul mush xo'jayini bilan ma'lum bir munosabatda bo'ldi. Mavlal i'taqa deymiz. Azat qilgan egisi, burunqi egisi, ko'ni xo'jayini ma qul azatgarda bo'ldi. Ya'ni ash xo'jayin burun azat qilayotgan qul azatgarda. Ham buning masalan mirosda, boshqa to'lamlarda farq bor.
Mesela azatgardici pulta milyon eurolab o'lib ketib qolsa, kim rasuldo? Xo'jayin, Mavla azatgarda. Hashimiyning azatgardisiga ba'zi bo'lmaydi. Liqavlihi sallallohu alayhi vasallam limawlahu Abi Rafi' va qad sa'alahu an zalik. Abu Rafi' Rasululloh sallallohu alayhi vasallam azat qilayotgan qul. Bu bir qatam shu zakat moldan menga bergan bo'lsalar deb so'ragan chaqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga debgan: "Inna as-sadaqata muharramatun ala Muhammadin va ala ali Muhammad." Zakat Muhammadga va Muhammadning jamoatiga harom qilingan. Va inna mawlal qawmi minhum. Mushu zakat asa harom bo'lganligida bir qavmning azatgar desa, shu qavm bilan o'xshash muomala qilindi. Mishada va inna mawlal qawm minhum deganning ma'nosi zakat asa harom bo'lish masalasida deymiz. Lekin nurg'un masalada unda o'xshash bo'lmaydi. Lekin zakat asa harom bo'lganligida o'xshash. Bu nas. Va zakara ba'd ashabina imomlarimizdan ba'zilar bunda bayon qildi deydi. Yajuzu lil hashimi an yadfa zakata malihi ila al hashimi. Hashimi kishi zakatini yana bir hashimi faqirga ba'zi bo'ldi dedi. Anda Abi Hanifata xilafan li Abi Yusuf. Abu Hanifadan bunda qarash ba, Abu Yusuf joiz demaydi dedi. Bu nimadan iborat desa, bu zahir rivoyatga xilaf yana bir rivoyat. Zahir rivoyatda Hashim jamoatidan bo'lgan boy bo'lsin, boshqa jamoatdan bo'lgan boy bo'lsin, musulmon bayram bo'lgan, u zakatini Hashimga bas bo'lmaydi dedi. Endi ma zahir rivoyat xilaf rivoyat bundaydi. Odatdagi musulmon zakatini Hashimi faqirga bas bo'lmaydi, lekin Hashimdan bo'lgan bir boy zakatini Hashimga bas bo'ldi dedi. Va vajhuhu an bu zahirlarga xilaf bir aciz qarash desak, buning asoslanishi annal murada bi qawlihi awsaqun nas. Ashadistiki awsaqun nas degan mush ibaradan maqsad qilingani g'ayruhum. An-nas dugo. An-nasning maqsad kim? G'ayrul hashimi. Yani kishilarning kiri dedi. Islama bu qanday kishilarning kiri? Hashimi emas, g'ayri hashimi kishilarning kiri demakchi deydi. Undanki Hashimining kiri bo'lib qolsa, va Hashimi asli bo'ldi demak. An-nas endi al-islam nimani ko'rsatdi? Umumni ko'rsatdi. Yani usul fiqhda o'qisanlar, al-fadul umum. O'sha alif lam ta'rifni alif lamni umumni ko'rsatdi. Mahir kuva mesela, men aşılı umum gösterdi. Hem yadımı en-nas Hashimiydan bo'lmagan kishilarning kiri demakchi deydi. Xuddi yatlarning kiri degandek. Ammo Hashimiy bo'lib qolsa, Hashimiyning kiri halol demakchi ma'no. Huwal mafhumu min mithlihi. Al-mafhumu min mithlihi. Mushunga o'xshash iboralar gap qolsa, xas ma'no tushunildi deydi. Mushunga o'xshash iboralar qolsa, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. Misal ikki nas keldi-ku. Ikki nasning birinchisidan maqsad bir odam yashkadan xabarlib kelgan kishi. Ikkinchisi an-nas Quraysh faqat. Hamma insonlar emas. Shu odatda bunda umum kelgan so'zlardan xos ma'no maqsad qilindi. Şu meyadımı avsaqın nas degan ki an-nasni g'ayrul hashimi deb tushunamiz. Fayaqtadi hurmata zakati g'ayrihim alayhim la ghayr. Undanki u hadis nimani ko'rsatdi? Hashimiydan boshqalarning zakati harom, lekin Hashimiyning o'zining zakati Hashimiyga halol degan mazmun chiqdi dedi. Wa zakara fil muntaqa, al-muntaqa hakim as-sadr ash-shahidning kitobi edilir. Yani şu zahir rivayetini hulasalagan kitap. An Abi Ismata an Abi Hanifata rahimahumallah. Abu Isma Abu Hanifa rahmetullahi alayhi'den bunda rivayet kıldı dedi. Anna as-sadaqata tahillu li bani Hashim.
zakat Banu Haşim'ga halal buldu. Ve fakiruhum fiha ke fakir gayrihim. Ularning namratlari Banu Haşim'dan başkalarının namratları bilan o'xshash deb rivoyat qildi. Abu Asma kim? Abu Asma al-Marwazi. Bu İmam Abu Hanifa'nın şagirdi. İsmi Nuh ibn Abi Maryam. Bu Marva şehrida tug'an kishi. Marva degan qayerga bilamsizlar? Marva Turkmaniston. İmam Ahmad mı Turkmanistonlik. İmam Ahmad Marvada tug'ilgan, Turkmanistonda. Bu Nuh el-Jami'da atılıptı. Nima shu desa, İmam Abu Hanifa'nın fiqhini toplam qilgan tunji kishi bo'lg'achqa. Bu İmam Zuhri ve Muqatil'den rivayet qilgan 173-yili vafot bo'lgan. Yani mutaqaddim imamlardan. Merviga İmam Abu Hanifa'nın zamanında Merviga Abu Ja'far al-Mansur tarafından qazi bo'lgan. İmam Abu Hanifa'nın şagirdlarining ichida mesela majigim 30'i qazilikqa loyiq, majigim 30'i fatvo berishga loyiq deyilgan ulamolar. Bu kishimi imomning zamonida Turkmaniston shaharlaridan bo'lgan Marviga qazi bo'lgan. İmam Abu Hanifa ve İbn Abi Leyla'dan ilm olgan. Bu kişiden hadis ilmini Nuaym ibn Muhammad degan. Nuaym ibn Muhammad İmam Buxariyning ustozi. Nonkin bu Abu Asma İmam Buxariyning ustozi, Nuaymning ustozi ve İmam Abu Hanifa'nın şagirdi. Nonkin İmam Abu Hanifa kim buldu? İmam Buxariyning ustozi, Nuaymning ustozining Abu Asma'ning ustozi. Yani bu kitapta çıkıvatkan da isimlamda bir amtaqun samataqunda bunda adamda mütefessik olmaydı. Bu kim? Bunun manaqibi, faziletleri nima? Bunu okuvasak andın okuvatkan ilimden, yaki çıkan, oturup olgan göz karışından nereden gelirliğini biladi. İmam Ahmad mu maktab kana şediden alel cehmiye. Aşında azgın kırıklığa karşı nahayeti mezmut tuğan zatlardan diye. Yani Abu Asma ustazi Abu Hanifa'dan aşında bir rivayet nakıldı. Lekin bunu kabul kılgı olmaydı. Ama hadiske eni xilaf qo'ydi. Xilaf bo'lgan ki bunu qanday tushunamiz deb Hanifi mazhabdagilar tahlil qildi. Buni muvafiq tahlilimiz iborat va vajhuhu yani buni to'g'ri tushunish uchun bunda biz tarafga ta'sir to'g'ri chiqdi deydi. أن عوضها وهو خمس الخمس لم يصل إليهم لإهمال الناس أمر الغنائم وقسمتها وإيصالها إلى مستحقها. Keyingi çağlarda Raşid halifelik yo'qolib ketib, padişahlar zulm qiladigan, kishilarning haqqini yoldigan chaqlar bo'lgan zamonlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning avlodlarining va jamoatining haqqini ularga tegishli bo'lgan haqqini bermay turib, o'zi hajl oldigan shunday ahvolda bo'lg'achqa, adil taqsimot qilib haqqini beradigan bunday ish bo'lmag'achqa, bular xumsdan mahrum qolgan. Qo'liga tegmagan buni haqqi. Va idza lam yasil ilayhim al-iwad, ana bu badal, ya'ni zakatning o'rnida xums bergan-ku, şu zakatning o'rnida bergan badal qo'liga tegmagandikan, adu ilal muawwadi, uning asli bo'lgan zakatga qaytadi. Zakatning o'rniga sizlar esli kishilar bo'lg'achqa xumsni ilinglar deb xumsni zakatning badali qilib bergan. Endi xums bo'lib qo'lga tegmadi. Qanday qilingan zakatdan haqqini oladi dedi. Amalan bi mutlaqil aya. Ash oyatda mutlaq ibora innamas sadaqatu lil fuqara'i vel masakin. Fuqara bani Hashim va fuqara g'ayril Hashim dinida kelib. Undan ekan ash oyatning mutlaq lafzi bilan zakatni bir emas demakchi. Saliman an muawadati akhdil iwad. Bu ahvolda u bir narsaning badalini oldi, yo'q badalni tegdi deb unda demaymiz. Yani asli şu oyat bo'yicha mushan haqqida yutimiz uchun. Wa kama fi sairil muawadat, boshqa almashtirilgan, masalan badal oldigan narsaning hammasida shunday. Masalan bir narsaning badalini olmagandan keyin asli o'zida qoldi-ku. Masalan so'zsetdimi? Pulni olmasa, tovar pulni qolganga tegishgan chaqda bir narsaning qarshiligini olmasa, aslini saqlab qoladi. Shunga o'xshash.
Mesela bu qarashdan bunda bugun kunda xumus Bani Hashimga tegmaydigan sharoit kelib qolsa, mushu bo'yicha ish qilish mumkin. Avla bo'lishgan. Avla bo'l. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning jamoati bo'lg'achqa, uni oldin o'rinda qo'yish loyiq. Tashrifan va siyanatan. Alloh taolo buni izzatlagan. Biz buni izzatlashimiz lozim va buni haqqini berishimiz lozim. Asli Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kirimi nereden kirdi? Kafirlardan jihad qilib ilib olgan g'animatni hajlaydi. Tuqqanlarga ashuni hajlaydi. Tuqqanlarga u xumsul biz bermasak haqqini zakat oladi. Zakatni biz bermoqchi bo'lsak, bir Hashimiy bor, bir odat kishi bo'lib qolsa, biz Hashimiyni oldin o'ringa qo'ymaymiz. Zakat berildi. Chunki xumsuning badalini ololmadi. Agar endi zakat bersak bo'lganda bu avsaqinnas kir bo'ldi-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sayyid avlodi deymiz-ku. Sayyid avlodi bir kishi haqiqatan Sayyid avlodi bo'lib qolsa, bu zakat berib bu avsaqinasni yedirib bunda xarlamagansan. Zakatdan sart 100 mingni 1 millionni ber. Nima uchun bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam avlodi? Zakat olib xarolab yursin. Lekin hech qanday 100 ming 1 millionni unda berib turadigan zakatdan siz birda ish bo'lmasa, shu zakatni bermasak, bu odamni ochlikda o'lsin bunda, Hashimiy bog'liqdan. Bu yerda zarur bir ehtiyoj bor. Bu yerda hozir och qilish girdovida. Qanday qilamiz? Jiddiy qutilish lozim. Qutilish uchun zakatdan boshqa yardım, ixtiyoriy yardım olib qolsa, hadiya olib qolsa, birli. Endi hadiyam baymonda turib oldi. Qanday qilamiz? Zakat mavzuni kiladaymiz. Bo'lmasa uludan. Mana wali'annahu idza lam yasil ilayhim wahidun minhuma mana ya xumus tegmidi ya zakat tegmidi. Hech qanday yardım tegmidi, hadiyami yo'q. Qanday bo'ladi? Halaku jaw'a. Ashqdan uludu. To'nlab qolishi mumkin. Fayajuzu lahum zalika daf'an lid-darar anhum. Undan bu zarurat va onun hayotini saqlab qolish uchun mayli deymiz. Xuddi masalan oyat Allah jang qilayotgan ashqdan cho'shg'oshinisi durusolamda o'xshash ketgan. Ad-darurat tubihul mahdurat. Wa'lam anna at-tamlika shartun. Bilginki, mushu mulkin sinan hajlarda tutqizish sharti. Zakatning sharti. Qala Taala va atuz zakah. Zakatni beringlar deb buyurdi. Wal ita ay berishingga al-i'ta. Berishdan iborat. Wal i'ta berishga nima? At-tamlik. Igi qilib berishdan iborat. Ma'u sening deb bunda qilib bersak bo'ladi. Ma'u sening deb bermay, boshqasi bersin. Masalan, ma uyda 1 yil o'tirib ol, ijaradan zakat hisoblangandak masalan. Yoki kambag'allik tamoq berib, yangilarda tamoq az yeyishim mumkin, jiqishim mumkin, oshirib qo'yishim mumkin, buni zakat hisoblansa bo'lamdi, yo bo'lmaydi. Lekin tamoqni masalan, xalqga yo'gan qo'lga bersa, yo oshni bir tig'a oshni tutamasan desa zakat bo'ldi. Ammo dastan silib iymon qilsang, bu tamlik emas, bu ibohadan iborat. Kana bahslar degandan iborat. Uyinimi masalan 1 yil o'tirib ol desa, bu iboha bo'ldi, tamlik emas. Lekin uyning ijarasini 1 yillik masalan 50 ming qo'yni tutama. Uy ijaraga o'tiramsa, qanday qilib bersa, bu tamlik bo'ldi. Shu tamlik shart deganning maqsadi shu. Fala budda fiha min qabd al-faqir. Ash kambag'al qo'liga topshirib olish lozim. Aw naibihi yoki ash kambag'alning izbasari, vakili kambag'alning o'rnida topshirib olib qo'yish bo'ldi. Bu naib kimdan iborat? Balki o'zining shaxsiy vakili bo'lishi mumkin. Menga beradigan zakatni shu falana xonga bersa, menga yetkazib berdi, meni o'rnimda topshirib olib qo'ysin desa vakil bo'ldi. Yoki davlat al-imom deydi. Al-xalifa, xalifa ash kambag'alninki vakildan. Kambag'al uchun yig'ib qo'ydi. Zaman yig'ib kambag'alga yetkazib berdi. Xalifa o'zi topshirib olmaydi, lekin belgilgan kadrlar orqali chiqdi. Bu munoyib bo'ldi. As-sa'i, musaddiq deganlar shular.
naibini yani kel vasi dedi. Mesela vasi mu naib buldu. Mesela yetim balı olup kalsa yetim balını hava koyslar da dadısı tapşırıp ölüp gitti. Şu yetim balık hava algan kişi vasi. Aş yetim balığı verildiğin zekatını aş bakılgan vasisi hep koysu buldu. Vel abi dadısı koysun buldu. Dadısı mı pekir balısın pekir değil. Birisi aş pekir balısına zekat vermiş ki. Dadısı tapşırıp koysun buldu demiş. Aşı balısı ağandak buldu. وَمَنْ يَكُونُ الصَّغِيرُ فِي عِيَالِهِ قَرِيبًا كَانَ أَوْ أَجْنَبِيًّا Aş kişik bir balını bekip hava alıvatkan kişi olup kalsın. Tutkun olsun ya ki aşı kembalının vekili olsun ne mi olsa aşı kişik balının hava alıvatkan bir kişi olup kalsa kişik balının ornu da zekatına tapşırıp hep koysu buldu. Bu hemmisi şu kembalının koluğa tapşırıp erişmesiz. Kembal özü tapşırıp alsın, bunun ornunu birisi hep koysun. İşte bir kişi hep koysu lazım bir. Koluğa erişmesiz. وَكَذَلْكَ الْمُلْتَقِطُ لِلَّقِيطِ Şundakla tepivağın bir balının tepivağıcısı aşu laqit için verilgen zekatını hep koysu buldu. Şunun ornunu. Laqit degen tepivilgen bala. Luqata olsa tepivilgen nerse. لِأَنَّ التَّمْلِيكَ لَا يَتِمُّ بِدُونُ الْقَبْضِ Çünkü ilgi kılıç degen, mülk kıpırış degen, kulga tapşırıp eliş bulmasa vücut çıkmaydı. Bunun münasebetlik bir mesele var. Kazne zekat çıkırtış meselesi. Şunun şu temlik kabdı bağ yok der, muşun çetiş mesele şu. Birisi de kaz olab kalsa, bu kazne zekatta çıkırtısı bulamdı gen mesele. Biz ötkenimi bir dep öttük o. Cumhur ulamalar çekvesi bulmaydı. Zekat isavlası bulmaydı dep burayı. Az sandık ulamalar mesela Şafii mezhebdeki bir vecihi. Vecih degan Şafii mezhebdeki ulamanınki yekunlagan İmam Şafii'nin aniq so'zi yo'q, lekin İmam Şafii bunda qarashi mumkin deb yekunlagan xulosa vecih deydi. İmam Şafii'nin mezhebida bir vecih desak yana tabi'inlardan Hasan Basri, Ata ve Kinkil'in zahiri mezhebine karşı. Bular zekatı çekvesi buldu da paraydı. Cumhurun delilini aş ikbar ve at zekat kuluğa tutkuzun şart dedi o. Tutkuz şart dedi. Tutkuz yok bunun da. O tutkuzdan çalırsan zekat da vermegen bunu. Tez de vergen dep turuldu. Caiz deb qaraganlarning dalili aş qarzi bo'g'ilgan kishiga zakatni berib, keyin u zakat olgan kishi amasini qarzini qaytaradi deb shu pulning o'zini qaytarsa jaiz bo'libdi. Bunda olgan shu 2816 bu bir shaklbozlik bu. Natija o'xshash. Bunda olgan uning qo'liga berib, yana qaytarib elib nima shu qarzni o'tvatdim bo'ldi deyversa o'xshash deydi. Bu bir dalil. Yani bu qiyosdan iborat. Nima qiyos bo'ladi? Bu zakatni berib, u zakatni qaytarsa joiz bo'lamdi. Undan keyin buni qarz o'tvatdim deblam nima qilasan? O'xshashdan joiz. Chunki ikkisi o'xshash, natija o'xshash deydi. Yana qarz bo'g'ilgan kishining qishda bir omonat bor. Pul omonati. 100 ming to'y omonat saqlangan. Ayni vaqtda bu odam qarzga bo'g'ilgan. Şundan bu zekat bayış qanday qullardagi 100 ming ko'yni men zekat qilsam, shuni zekat deb topshirib olgan bo'lsa dedi. Anda shu pulni qarzga berdi. Pulga omonat pulni zekat deb oldima, undan keyin shuni qarzga qaytarish bo'ldi. Ash omonatni qo'lga topshirib olgan chog'da zekat deb topshirib olmagan. Keyin undan ashun zekat deyildi. Shunga o'xshash bo'ladi deydi. Lekin zakatni sana berma, darhol qarzimga shuni qaytarsa deb shart qilib bo'lmaydi. Lekin o qarzigisi bunda deb qolsa, menga zakatlarni bersa, men topshirib olgandan keyin qarzimni qaytarma deb qolsa beribdi. Balki xolisa, u gap bakan. Qo'lga tushgandan keyin bu o'zining haqqi. Xolisa qarzni to'laydi, xolisa doktorxonaga to'laydi, xolisa uy ijarasi to'laydi. Yani bazı ulamalar Hasan Basri mesela o ticaret sahasındaki kazılıp kalsa bunun sak dikkat bulunsak bulmaydı. Çünkü ticaretçilik qanday qilish mumkin? Nesi birle bununla. Pulni basi bire. Bo'lmasa keyin zakati chiqyapmanda. Deb menda ustilik ishlatish mumkin. Shu masal bo'lmaydi desak yaxshiroq degandek bir ansirishi bor. Lekin mana shu masalada zakat chiqyapsi bo'ldi deganni men shaxsan shu kuchli deb qarayman. Nima uchun? Ash kambag'al, oxirida kambag'al shu foydalanuvchi.
Kim paylandı? Fakir. Ve özünün haqiqiy bir ehtiyacını qamdaşıp paylandı. U bolsunmu? Gerdinki eğer qazdan qutuluş. Bu qazimitde hammun billay ve zullun bin nahar. Bundan sir yani ahiretdeki haq talab qilish sinfini qutulgan bo'ldi. Allah Taala Qur'on-i Karimda qazini to'layolmay qolganga kengchilik qilishni sadaqa deb atagan. Wa in kana zu usratin fa nadiratun ila maysara wa an tasaddaqu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Wa an tasaddaqu degan nimadan iborat? Qazin to'layolmagan odamga sadaqa qilish degan bo'ldi shu. Bu sadaqa qilishdadir iqbal, tamlik degan narsa bormi? Yo'q. Bundan keyin bu yerda al-umur bi maqasidiha wa bi madmuniha deymiz. Al-ibratu lil maani la lil alfaz wal mabani wa la lis suwar. Yani shakl uning qaramani asli mazmun nimadan iborat? Shu odam qazini hozir xalos bo'ldi. Tamlik yo'q. Ya tamlik bormi shunda? Qanday tamlik yo'q? Ya qo'l tutqizib mana degan bo'lmasimi? Shu yerda bir pulni berib bahramon bo'lgash bormi shunda? Yani isqat bu ulmolar tamlik emas, iqbod emas, bu isqat deb turadi. Isqat demak tabri'a. Sizda bilan ilishim yo'q bo'ldi, xalasulloh deganda bor. Asli bular nima shart qildi? Olarda bunda birishni shart. Lekin bunda bir ikki shartni qo'yish lozim. Birinchi shu odam to'layolmaydigan ahvol bo'lishi lozim. Mesela to'layolgan odam pulni olmagan qo'ymuchidan so'ng zakat chiqibdan deb qo'yib, manda nima bo'lmaydi. Qo'ymuchi ushlab ketgan bo'lsa, shuni ilish lozim. To'layolgan holatda bo'lsa, shuni ilish lozim. Faqat to'layolmaydigan bo'lsa, undan bo'ldi. Endi ikkinchisi, shu zakatga chiqayotgan taqdirda shunga deb qo'yish lozim. Sizdagi manch pul qarzni men zakatga chiqayotdim, sizlar qarzni xalos bo'ldilar. Uni xotirjam g'amimay yashashlar. Yani bu şu qarz bo'lib qolgan fikr. Manda aylantirib kelsak bu g'arimmi, g'arim emasmi? Zakat asa qarzga bo'lganlik sutidan asa joiz bo'lganlik bilan. Bundan keyin bu qarzdan xalos qilishgan shu qo'lga tutqizgan bilan o'xshash. Buni shu qarzningki mas'uliyatidan xalos qiladi. Shuni buni joiz deb qarsak bo'ldi. Qala wa la yubna fiha masjidun wa la siqayatun wa la qantaratun wa la ribatun. Zakat pulda masjid silinmaydi. Biz yuqorida darsda azroq to'xtalib o'tdik. Faqatlam shu mahalla rayonda jamoatning ehtiyojini qamraydigan masjid yo'q. Kishilar ixtiyoriy holatda yendan chiqarib masjid salmagan yoki salanmaydigan ahvol bo'lsa, bu chog'da ba'zi ulamolar fi sabilillah degan masrafga udillab turib, zakatdan masjid bo'ldi deb qaragan. Lekin normalda mushtaq mazhabning qarashida zakat pulda masjid silish bo'lmaydi. Wala siqaya. Siqaya degan suluq berish. Bundan endi Makkada siqaya va mesela Abbas jamoati shu g'azimga suv taqdim qilish xizmatini o'z ustiga olgan. Suv to'shib turadigan, suv yetkazib turadigan, ko'ch-ko'chada suvni ko'tarib yurib, suv qachilab turadigan, suv ichkizib qo'yadigan bunda xizmat. Yakınki çağlarda Osman imperiyasi, Osman xilofati davriga qadar musulmonlar shaharida sabil deydigan bir narsa bor. Hozirmi unda qarasangiz Qoiraning ba'zi ko'n yerlarida bor. Ular ko'chada bir tamga yemakdek bir narsa bektirlik, masjidlar qizga tamludin bor. Bunda davomli suv ichib turadigan. Yo'ldan o'tgan kishilar ichib, tartilib foydalanadigan yoki mol chorvalarni so'rib oladigan bunda bir buni sabil deb ataydi. Shuningga maxsus kishilarga suv qachilab, shaning sirtidan suv to'shib, shuni qachilab to'ldirib qo'ydi. Shu suv bilan ta'minlash ishiga ishlasa bo'lmaydi. Wala qantara, ko'rik silish, yo'lni yasab qo'yash, bunda ishlarga sarf qilish bo'lmaydi. Yani bunda ishlarga nima sarf qilinadi? Zakat sarf qilinmaydi. Lekin ash al-fay, fay davlat maliyasining fay xazinasidan sarf qiladi. Ko'rik yasaydigan, yo'l yasaydigan, masjid sotiladigan shuni mushundan qiladi. Wala ribat. Ribat aslida bu ribat degan ribatul xayldan kelgan. Otni bog'lab yo shunda nima qilishdi. Ve men ribatul xayl turhibuna bihi aduvalloh dedi bu. Bu hamda şu çigra rayonlarda
düşman bilan davomli qarshilashib turgan rayonlarda jihad qilishdan iborat. Chegirni qo'llashdi. Ribat ashunda otlarni ashar bog'lab qo'yib, muhim turadigan bir bino, uy binasiga ishlatilgan bo'lgan ribat. Keyingi vaqtda ribat desa, so'plarninki faqirlar turadigan dargoh ribat. Shuna falan yerda ribat sotgan. Yoki vaqfa masalan Makka Madinadagi ribatga o'xshash vaqfa yerligini ishlatilgan bo'lgan. Yani musafir, aşında kişiler düşüp, konalı kıldıgan joy degan ma'noda. Aşında mücahidlarning ki, chegara rayonlaridagi turalg'inlarni sevishgan bo'lmaydi, yoki kambag'allarning tushib foydalanadigan saroy, mehmon saroylarini sevishgan bo'lmaydi. Yani bu nimadan soladi? Al-faydan soladi. Yani bunu herkes qilmagan gap emas. Ma'quldan hajmay, zakatdan hajmay, bunun boshqa hajadigan pul bor. Hadisda taratning ustiga taratilishni fadalikumur ribat degan. Xuddi buning fazilati Alloh yo'lida jihad qilib musulmonning diyorini qo'g'dab, chegara qo'g'dab turgan mujohidga o'xshashdir. Wala yukaffanu biha mayyitun. Meyitni kepallab qo'yish bo'lmaydi. Masalan, igichaqsiz bir meyit bo'lib qolsa, buning kepan va ahiretlik işleriga sarf qilsak bo'lmaydi. Ahiretlik ishlarga nima sarf qilamiz? Al-fay. Wala yuqda biha dayn mayyitin. O'lib ketgan birisining qarzini to'lab qo'yishga bo'lmaydi. Lekin tirik bir odamning qarzini to'lashga bo'ldi, shunami? Val g'arimin. Yani bo'sha nima uchun o'lagining qarzini to'lashga bo'lmaydi dedi. Masalan, mayitga kepallikni o'qpas bo'lmaydi. Masalan, shu o'lib ketgan odam kambag'al, uni qoldirib ketgan puli yo'q. Hammasi shu at-tamlik degan, al-iqbad degan shart tepilmaydi deganlik shu. Ash masala, siqoya, qantara, ribat degan masalalar shunda. Wala yushtara biha raqabatun tu'taqu li'adam at-tamlik. Bir qulni setilib bilan ozod qilsa bo'lmaydi deydi. Nima uchun? Bunda tamlik yo'q. Birisi mana pulni Allah sen oldi deb bir ish bo'lmadi ekan. Bo'lmaydi deydi. Mush yuqorqilarimiz li'adamat tamlik emas. Mush illat hozir yuqorqilmaga aqdim. Walau qada biha bayna faqirin jazan. Qazi bo'g'lab qolgan bir kishi bo'lib qolsa, namratninki qazini to'lab qo'ysa bo'ladi deydi. Ham bu bo'ladi dedi. Nima uchun desa, va yakunul qabidu kal vakili anil faqir. U pulni topshirib olgan kishi qazi bo'g'ilgan faqirning vakiliga o'xshash bo'ldi. Demek, mush xuddi faqirga alamasının pulun da bergen bilan o'xshaysiz. Bo'lmasa bu joiz bo'lmasi kerak. Deyilmaydi degan kambag'al, qarzi bo'g'ilgan holatda o'lib ketdi va merosidan u qarzini bergidak pul yo'q. Qala va in a'ta faqiran wahidan nisaban aw akthara jaza va yukrah. Bir faqirga zakatdan nisab o'lchimiga yetilgan jiqroq pul bersa, yoki uningdan jiq pul berib qolsa, joiz deydi, lekin makruh. Bu hamda kambag'alga biz zakatni taqatgan chaqda har bir kishiga qanchalikdan bersak bo'ldi? Jiq bir bersak bo'lamdi yoki buning bir o'lchim bormi emas. Masalan 1 million zakat bermoqchi ekanmiz, 1 millionni bir kambag'alga oladi bilan birisiga bersak bo'lamdi. Ya bo'lmaydi desangiz nechadan beramiz? 10 dan beramdoq, 100 ming qo'ydim, yoki 100 dan beramdoq, ya 1000 dan beramdoq. Buning bir o'lchimi bormi? Bunda ulamoning o'rtasida ixtilof bor. Hanifiy mazhabda shu nisobga yetkidak, nisobga yaqinlashqidak daraja birda nisobdan oshirib bas bo'lmaydi, yoki makruh deyishmi? İmam Şafii'ning mazhabida bir umr yetkidak bas bo'ldi. Bir umr. Buni ikki xil ma'noda tushunish mumkin. Bir umr yetkidak necha millionni shunalım bir tamdoq yoki umrining oxiriga qadar pul tepib buni qiladigan masalan uskuna, munarkas saymonlarni apparam masalan taksidan minib biribsiz, taksilik qilan. Do'kondan minib biribmiz, do'konni eching. Ya zavodimizda birimiz zavodni aylantirib yashang deb bundan apparamdoq. Çünkü hadiste hatta yusiba sadadan min ayshin
qivaman min ayshin deb kelganlar Sahih Muslimdagi bir hadisda. Sadad va qivam deganni bular shunday tushungan. Yana bir qarashda, masalan, Imom Malikning va Hanbaliyning ko'pchiligi 1 yillik xarajatga yetkidak miqdorda bermaydi. 1 yilda masalan 100 ming ko'y ketadi desak 100 ming ko'y bermaymiz. Unda ortiq bermaymiz. Aşı bir kambag'alning o'zining va o'zi beqiyotgan 5-6 bola chaqisi bo'lamdi. Ashuning hammasiga 1 yil yetkidak xarajatni miqdorda bermaymiz deb qaraydi. Uni az bersak bo'lmaydi deydi, ha? Uni az bersak bo'lmaydi. Bergandikan to'liq ehtiyoji qilmaydigan shaklda beramiz. Lekin bu ehtiyojimda ba'zan olsam 10 bolasi bor bo'lsa 200 ming ko'y chiqishi mumkin 1 yil. Ba'zidan 20 million xarajat ketishi mumkin 1 yilda. Ba'zininki 100 ming ko'y ketishi mumkin. Shuni qanchalik chiqimi bo'lib qolsa 1 yilda yetarli chiqimini bir raqam beramiz deydi. Lekin hozircha unda bir odam yo'q. Hozir ham jiddiy qutqizib qo'ydi, hozir qiynalib qoldim, yo'q bunda bir odam bor desa, uni yetarli narsa bermay, masalan, doktorxonada 20 ming ko'y pul ketgan desa, 2 ming ko'yni berib qo'ydi. Yerimini bermay. Chunki zakatning hamma bir odam asos yo'q. 1 million zakat qiladigan odam bo'lib qolsa, 100 ming ko'yni bersa, 10% bersa cho'ng ish. 10%'ni bersa, zakatning hammani obdan bir vaqtdan deb o'ylaydi. Şöyle mesela 100 ming ko'y birish so'rab qolsa, mesela 100 ming ko'y loyiq jiddiy qutqizgan bir so'rab qolsa, 100 ming ko'y mana deb, bunun zakatdan 100 ming ko'y chiqdi ekan, o'shadan bir balqiltayman demak. Cho'qim onun 20 ming ko'y birida, anda 80 ming ko'y yana bayıldan pul lazım deb chepishi lazım. Hatta o'lim odam birisi turmoq chirib qolsa, 100 ming ko'y ketgan bo'lsa, zakatda 100 ming ko'y qiladigan bunga kaçı berib, cho'qim 100 ming ko'y lazım ekansa, 10 ming ko'yni 20 ming ko'yni bor. Yani bayram yerda kendimiz bir yetkizek o'zi shart etib zavod qurib qo'yib, ishiltish degan gap bu tamlik emas. Lekin biznes belgilik emas. Ishqsel ishdan iborat. Bakaqamizdan ishlab beray degan gap bu. Shu tamlik shart deganda ata-aytin shuni Hanifi mazhab nima uchun ta'kidlab deb qo'ydi? Shunda har xil shaklda bunda yordam qilib, ulug'i manfaat etadigan shaklda qilsang bo'lmaydi. Alloh deb berishing lozim. Bo'lmasam bu bayliqanda qildi, Alloh deb bunda 10 ming ko'yin bermay, yo'q men hozir 100 odamni ishlatyapman, 100 oilani biqyapman, 100 oila nayyatida bunda hech kim biznes tutmaydi. Bu ishlasa zaten o ishlaganning bo'lsa, haqqini olish lozimmi? O'zining kuchidan topgan pul ekan bag'allar. Bu 1 yillik yetarli xarajatni beramiz degan olimlar, Maliki mazhabdagi ulamolar va Hanbali mazhabdagi ko'pchilik ulamolar shu muttafaqun alayhi hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iddakhara li ahlihi quta sana deya hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam balchaqalarga odatdan davomli bo'lmasimi ba'zida shunda kafir bilan jihad qilib o'lja kelib qolgan chog'da 1 yillik oila taomida xarajat qilib qilib qog'inni qo'shin tayyorlash, boshqa yordam qilish, zevli qurba ashulaga sarf qildi. Yani xumusul xumusni ashunda sarf qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xarajatini nimadan qildi? Jihaddan, o'ljagan g'animatdan qildi. Chunki biz yo'nari shu dedik, zaman yo'nari jihad. Ham bu yerda unda xulosa qilsak, ba'zi ulamolarning tarjihi pul topalaydigan saq odam bo'lib qolsa, masalan, zavod ishlatardi, taksi haydalaydi, do'kon ochalaydi, mayzavot mandiralaydi, manda bo'lib qolsa, bu odamga shu do'kon apramdi, taksida apramdi, ya sarmoya qilib rasmiy sapramdi, anda saparsak, bu shuningga taynib ish ovqat qilib, umrning oxiri qadar shu yetidi. Bu zakat bergan baylarga aylanib ketadi deyishimiz mumkin. Bu Shafiy mazhabining qarashi bo'yicha to'g'ri chiqdi. Ya bu tamlik birutimiz, shu do'kon sinan, bu taksi sinan, bu zavod sinan deb birutimiz. Birvatganlik aslida buning bu zavodni, bu mashinani satsa umr bo'yi yetmaydi. Lekin bu ishlatilgan ekan, ashuni rasmiy qilib turib, pul tepib, oyog'i uzilib qolmaydigan bir kirimga erishadi demoqchi.
Lekin pul topolmaydigan bo'lib qolsa, mesela egri kasal, ama meyip odamlar bo'lib qolsa, bularga biz 1 yillik xarajatni bermaymiz. 1 yillik xarajat bermaymiz, uni yana kirar yili yana yangidan xarajat berib bunda ma'lum. Wa qala Zufar la yajuzu. Hangi mazhabda İmam Zufar ya caiz bo'lmaydi. Yani jiq basa makruh bo'ldi biz. Nisabdan chiqmas makruh dedi. Zufar ya bu ado olmaydi deb qo'ydi. Makruhlar emas, bu zakat gadini saqlanmaydi. Limuqaranatil ada'il ghina. Chunki buni bergan chaqda kambag'al boy chaqda bergandek bir ahvol bo'ladi. Yani boyga bergandek bir ahvol bo'lib qoldi deydi. Fayamna'u wuqu'ahu zakatan. Unda boyga zakat bergandek bo'lib qilib, zakat gadinidan saqlanmay qoladi demoqchi ekan. ولنا بظاهر رواية دليل أن الغنى يتعقب الأداء لحصوله بالقبض. Nisabdan aşkan pulni bergandan keyin berish başlı bo'ldi shunama. Bergandan keyin bu pulni olgandan keyin ondan nisabga bo'lib, ondan bayildi dedi. Yata'aqqab al-ada. Zakat beruvchi gadindan saqit qilish uchun shu zakatni shunda berdi. Bergandan keyin ondan olg'uchi faqir bayildi dedi. Qo'liga topshirib olgandan keyin ondan bay hisobi bo'ldi. Wal qabdu ba'dal ada. Qo'liga topshirib olish ado qilgandan keyin ondan bo'lgan narsa. Illa annahu qaribun minhu. Lekin endi bu yaqin oraliqi. Shunda bir ishdan biroz sekund, bir minut bo'lishi mumkin. Shunda yaqin bo'lg'achqa faykra. Shuni biz makruh deymiz. Kaman salla qariban minan najasa. Xuddi najosatni endi turib namoz o'qiganimdek namoz emas, lekin makruh deymiz demakchi. Va minal mashayix imom va shogirdlardan bevosita ilm olmagan keyingi ulamo, ya'ni navir shogirdlardan tortib va shular mumkin 3-asr, 4-asrda yashagan O'rta Osiyodagi bizning ulamolarimiz, shu mashayix. Ya'ni Samarqand, Buxoro, Balx shu shahardagi ulamolar. Şu ulamadan bunda deganlar bor edi. In kana alayhi daynun law qadahu baqiya ma'ahu aqallu min nisabin. Agar qarz olib qilib nisabdan jiq pulni bersa, masalan 50 ming ko'yni berdi. Nisabni 25 ming ko'y desak, 50 ming ko'y kambag'allik berdimi? 25 ming ko'y nisab deb qarsak, buningki 30 ming ko'y qarz bor ekan. 50 ming ko'yda 30 ming ko'y qarz berayotgandan keyin qo'lda qancha qoldi? 20 ming ko'y qoldi. Nisabdan tuman qoldi. Aw kana lahu iyalun yoki buni ballar bakchiqkan. Balajallar tandoq. Shaqollar bakchiq yoki bu hamda baqirgan kishilar deymiz, ayol. Balla va uning boshqa o'zing mo'may anisi, qadam bo'lsa, law farraqa alayhim asaba kullu wahidin duna an-nisab la yukra. Mesela qo'lga beqiyotgan 15 kishi bor ekan. 15 kishiga 100 ming ko'yni shular berayotgan bo'lsa, har biridan hisoblab taqsim qilib baxsa, biridan masalan 10 ming ko'ydan masalan 15 ming ko'ydan tegadigan bo'lib qolsa, bu mayli bo'ldi deb. Li'annahu a'tahu sahman min dalik. Chunki bu yerda har bir kishiga bir ulushdan unda bergandek. Lekin har bir ulush nisab yetmaydi. Birinchi masaladami, qarzni to'lab qo'ygandan keyin qo'lda qolgani nisab qatmaydigan pul. Undan keyin u yana qarzni to'layotgandan keyin g'ani degil bo'lmaydi. Qala va yajuzu daf'uha ila man yamliku duna an-nisab. Wa in kana sahihan muktasiban li'annahu faqirun. Nisab qatmaydigan iqtisodi bor. Masalan 10 ming ko'y, 5 ming ko'y iqtisodi bor, kishi olib qolsa, lekin pul topoladigan bo'lsa, o'zi sog'lom ishlar, pul topoladigan do'kon ichib, taksida bunday qiladigan bo'lsa, shuning ba'zi bo'ldi. Yani bu nima uchun deyildi? Ba'zi mazhablarda pul topoladigan sog'lom kishiga ba'zi bo'lmaydi. Ba'zi hadislarda la tahillu sadaqatu li ghaniyyin wa la li zi mirratin sawi. Bayg'amo durust kelmaydi. Kuch-quvvati va ishlab topoladigan kishiga durust kelmaydi. Ba'zi rivoyatda wala ladhi mirratin muktasib degan. Pul topoladigan kishiga durust kelmaydi deydi. Lekin Hanafi mazhabda bu faqir bo'lgan ekan, innamas sadaqatu lil fuqara deganida shu mutlaqniga ko'tarib turib, joiz bo'ldi deb turadi ekan. Lekin bu yerdan to'g'risi osh kishiningki ehtiyoj bormi yo'qmi? Biz pul topalaydi bu. Pul topadi, maosh oladi masalan. Tijorat qilib pul topadi, lekin
kirgan kirimi buning ehtiyojini qondirib bo'lmaydigan bo'lsa, masalan 1 yilda bu 100 ming ko'y chiqim keladi. Lekin maosh va kirimlarcha 50 ming ko'y. Lekin bu oz bo'ldi deymiz. Aşını muktasib va kasbidan o'zining kifoyasini to'liq yetarli xarajatini pul topa oladigan kishi deb bunda ta'rif. Muktasib kifoyatahu degan ma'noda ta'rifga. Qala wa'lam anna al-ghina ala maratib thalatha. Yani boy desak bu boylikni 3 daraja deyishimiz mumkin. Birinchi daraja ghinan yuharrimu alayhi su'ala va yuhillu lahu akhdh az-zakat. Bir kimdan zakat so'rasimi haram bunday kishi. Mushunda darajaga adam zakat tilashga bo'lmaydi. Lekin birisi akab qolsa, osi bo'ldi. Tilab olmaydi. Lekin udul kep qolsa, xo'r kep qolsa, osi halol bo'ldi deydi. Wa huwa an yamlika quta yawmihi wa satra awratihi. Bu shu kunda yeydigan tamoqi va avratini yo'gidek kiyim bo'lsa, bu kishi tilisi bo'lmaydi. Mana zakat vasi bo'ldi deb bas bo'lmaydi. Lekin zakat agab qolsa as bo'ldi. Nima uchun desa shu kunda ata Xudoyim bor. Lekin shu kunda bu ehtiyoj qamdalgan holatda. Chunki Abu hadisda deydi: "Man bata aminan fi sarbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qut yawmihi, faqad hizat lahu ad-dunya bihadafiriha." وكذلك الحكم في من كان صحيحا مكتسبا. صحيح مكتسب pul topa oladigan tini sog'lom kishidimi shunday deydi. Tilisi bo'lmaydi. Lekin udul kep qolsa osi bo'ldi. لقوله صلى الله عليه وسلم من سأل عن ظهر غنى فإنه يستكثر من جمر جهنم. Bu o'zi baytirib tilab qolsa u amriyatda jahannam cho'g'laridan jig'ib olgan bo'ldi. Qila ya Rasululloh va ma zahrugana. Unda baytirib degan gap nima degan gap desa qala an ya'lama anna 'inda ahlihi ma yughaddihim va yu'ashshih. U yanda atiganlik va kashlik ozuq-tulikim bor deb qaragan kishi bu bayolatda demak. Ikkinchi daraja waghinan yuharrimu alayhi as-su'ala wal akhdha va yujibu alayhi sadaqatul fitri wal udhiyah. İkinci derecedeki bayrak tilashni haram qilib ilishni haram qilib lekin ayni vaqtda sadaqat fitr va qurbonlikni vojib qilib qo'ydi kishining galini. Wa huwa ayyamlika ma qimatuhu nisabun fadilan an al-hawaj al-asliyah min ghayri amwal az-zakah kath-thiyab wal-athath wal-aqar wal-bighal wal-hamir wa nahwihi. Bunun qo'lda zakat bergan nisabga yetgan malun nami yo'q. Ammo malun nami emas iqtisoddan nisabga yetilgan darajada shu qimmatli bir narsa bor. Ehtiyojning ortiq. Masalan, kiyim-kechak bir o'ydida kiyim-kechak bor. Val asat uy saymonlardan safa kirislo, ujubus parda va kizarlar nurg'un narsa bor. Aqor, zimin mesela öydün işkisi, dükkandan 3 öte bunda bakın. Özü işletilgan dükkanlarda. Keçer işeklerden mıcıkken. Keçer işekler zekat yok dedik ko. Ve nahvihi ve şunga o'xshash narsalar. Yana bunda deyishimiz mumkin. Nisab etgan malin nami bor. Lekin shuningga loyiq nurg'un baqadigan bolchaqlarmi jiq. Xirojmi jiq. Bu zakat berman deb nima qilsa keyin jiloxirachida başqadan tilsiz olduğunu bilib qoldi. Ba'zi ulamolar shuni mushqataga tiqqan. Biz malni nami, g'ayri nami deb ikkiga bo'lgan-ku. Malni nami degan oltin kumush, buni ishlatmasin malni nami. Undan boshqa savaimi, al-mawashi, mushular malni nami. Ammo jim qo'ysa qolmaydigan, pul mol bo'lmagan narsalar yoki zakat qilgan savaim bo'lmagan narsalar g'ayri namidir. قال صلى الله عليه وسلم لا تحل الصدقة لغني. قيل ومن الغني؟ قال من له 200 درهم. 200 tenge pulu bor. Yani nisab etken iqtisodi bor kishi g'ani bo'ldi degan bunda bir rivoyat keldi. Ulamolar ba'zilar zakat osi bo'lmaydi deydigan mesela 50 tenge iqtisodi bor kishilar deb o'shunda mesela 5000 ko'yga yetgan puli bo'lib qolsa tilisi bo'lmaydi, zakat osi bo'lmaydi deydigan har xil darajani bekitib qo'yganlar bor. Alimlarning qarashlariga qanday? Ana mazhabda 3 daraja bekitdi.
Üçüncüsü vaginan yuharrimu alayhi su'ala vel ahd. Üçüncü derecedeki baylar zekat tilisim bulmaydı, udulkep qalsa asım bulmaydı. Ve yucib alayhi sadaqatul fitr vel udhiya. Bu kişininki sadaqa fitr berishi lazım, qurbanlik qilish lazım. Ve yucib alayhi ada zekat. Zekat mı berishi lazım? Bu haqiqiy bayan nima? Ve huve milku nisabin kamilin namin. Ya namindan. Kamamas nam. Şu kamil gen tam. Ma'vam namin. Malin nami, gayrin nami degandiki namin. Lekin malin nami emas. Nisab qimmatida hisob bo'lib qolsa biz uni ilgirki martabaga tutdiq-ku. Ya'ni unda ilgirki martabada malin nami emas, lekin hamma hisobsa nisab qaytadigan bo'lib qolsa bu zakat tili haram bo'ladi, asimi haram bo'ladi. Lekin sadaqa bilan qurbonlik qilishi lozim degandir. Alama bayyannahu. Biz yuqorida, ya'ni mushqandak kishiga vojib bo'ldi zakat ado qilish degan masalada bu 3-darajadagi boyning ahvolini tafsili tunishtirgan. Shu o'zining ehtiyojini ortiq ma'lum namiga ega bo'lgan, ani 1 yil o'tsa, deb hammani bayon qildik-ku. Bu tafsilotda o'tib ketdi deydi. Mulki nisob qanday mol mulkdan bo'lsa, nami mol mulkda qolsa, shu nisob ega bo'lsa, masalan, tugi desak 5 tuga, qo'ydan 40 qo'y, kalidan 30, oltindan 85 gram, kumushdan 595 gram dedik. Shuni qilsa, ammo jumhur deyishi mumkin, bu yerda ayirish 3 daraja bunda ayirishmaymiz. Shundan bir siziqning usti osti deymiz. Siziqning osti nima? Bu shu 1 yil ichida yetarli xarajatga ega bo'lmaydigan odam. Hozir iqtisod bo'lsin yetmaydigan. Manda odam bo'lib qolsa, bu namrat bo'ldi. Uning usti bo'lsa, bayildi demoqchi. Undan keyin buning chetishliqimda bir ish narsani bayon qilib o'tdim. Birinchisi, men butun vaqtimni ibodat bilan shug'ullanaman deb istiqomatga o'tgan bo'lib qolsa, o'zi sog'lom, topalaydigan, ishlaydigan odam bo'lib, men shu ibodat qilib, namoz o'qiyman, zikr tasbih etib, shunday qilib o'tiraman, ish qilmayman degan bo'lib, buni zakat bas bo'lmaydi. Zakat asimi uning halol bo'lmaydi. Shunga ishlab pul topishing ibodatdan eng cho'nga deymiz. Ammo ishlasa o'qiolmaydigan talib bo'lib qolsa, asi bo'ldi deymiz. Ba'zi taliblar, Misrlik taliblar ham ishlagacha o'qishni birga jamlanmaydi. Ma Yevropada, Amerikada bo'lishi mumkin emas. 2 soat ishlab chiqadigan, soatlab ishlaydigan ayol bor. Ama bu to'liq vaqtini o'qishga chiqargan taliblar bo'lsa, buni asi bo'ldi, zakat asi bo'ldi deymiz. Nima uchun desa, bu bir fardi kifoya uchun o'qiyotgan. Ya'ni o'quvchidan yetishib chiqsa, ulamolar va har turli soatga yetishgan ixtisos ahli yetishib chiqadigan bo'lgan, bu keyin musulmonlar xizmat qilgan bo'lg'achqa, bu bir fardi kifoya boshdan to'ldirayotganlar. Buning manfaati butun ummatga yetadi. Lekin bu men ibodat qilaman deb yetadigancha, ibodatlarga o'ziga foydali bo'lishi mumkin, lekin uning foydasi boshqalarga o'tmaydi. Farq shu. قال ولو دفعها إلى من ظنه فقيرا فكان غنيا. Birisini kambag'al deb o'ylab qilib, zakatni shunga bergan bo'lsa, lekin u keyin qarasa boy chiqib qoldi. Yoki Hashimiy jamoatdan bo'lib qolgan bo'lsa, yoki zimmiyan aw harbiyan, ya zimmiy ya harbiy bo'lib qolgan bo'lsa, aw dafa'aha fi zulmatin, ya qarang'ida berib ekan, fadahara annahu abuhu aw ibnuhu ajzahu. Keyin u kishininki o'zining dadasi ya o'g'li yoki shunda zakat bas bo'lmaydigan yaqin tuqqani ekanligi ma'lum bo'lsa, u zakat adoviga hisoblanadi. Va qala Abu Yusuf rahimahulloh la yujzi'uhu. Abu Yusuf ya ado bo'lmaydi. Li'annahu tabayyana xata'uhu biyaqin. Chunki uning xato qilganligi aniq ma'lum bo'ldi. Fasara kalmaida zahara annahu najisun ba'da istimali. Xuddi nimaga o'xshaydi bu? Bir qiyos qildi. Bir suvni pokiz deb o'ylab qilib tarat oldi. Tarat olgan keyin namoz o'qib qolgan ekan, biraydan kirib bu maynat suvda desa qanday qilish kerak? Yangidan pokiz suv tartilib namoz o'qish kerakdi. U namoz yadidan saqit bo'lmagan hisob etdi deydi. Valana bizning dalilimiz, ya'ni zohir rivoya, Hanafi mazhabning vakillik qarashining dalili annahu ata bima wajaba alayhi. Bu
o'zi qurbi yetgan ishni qildi. Zakat bermoqchida chiqib shu kambag'alni izlab berdi. Lianna al-vajib alayhi ad-daf'u. Chunki uning majburiyati shu kambag'alni tepib berishdi. Ila man huwa faqirun fi ijtihadi. U kambag'alni tepib qilish o'zining tirishchanligi va o'zining g'olib zanni bilan berishga buyurilgan edi. Liannahu la yumkinu al-wuqufu ala al-haqiqa. Chunki haqiqiy ahvolni to'g'rimaydi kishini. Yani tunishni biz kimligini bilsimi qilib bo'lmaydigan ahvol bor. Faqad yakunu fi yadi al-insan malun ghayri. Chunki bir kishining qo'lida boshqaning pul mol iqtisodi bo'lishi mumkin. Qo'lji iqtisodda tijorat qilayotgan, shunda jiq mollarni uyangan, jiq pulni o'rib ko'rayotgan odam, amaliyotda buning dasini sappagan pulni egizgan boshqadan bo'lishi mumkin. Bu bir ishlamchi bo'lishi mumkin. Aw mawsub yoki bu pullar boshqalardan bulib olgan, tatib olgan, qo'yayotgan pul bo'lishi mumkin. Undan bu asli egisi emas buning. Asli egisi tatib etilgan kishi. Aw alaydaynun yoki masalan 100 milyonni aylantirayotgan bo'lishi mumkin. Endi buning 200 million qarzi bor. Yani bayamas demakchi. Fayda a'tahu ba'da al-ijtihad ajzahu. Bunga bir qarab ama şu kambag'alkan deb kambag'al deb o'ylagandan keyin ba'sa bo'lardi. Kama ida axtal qiblata ba'da al-ijtihad. Xuddi masalan qiblani qarshi tarafga bir tekshirib qarab bilan o'qiyversa, keyin xato qilgan bo'lsa-mu, namoz hisob bo'lgandek. Va hadithi an bu qiyoslama emas. Qiyosda hozir Abu Yusufning qiyos udul kelib qoldi. Lekin yana bir hadis var. Hadis olgandan keyin ma Hanifi mazhabiningki zahir rivoyat tushuntirildi. Va li hadithi Ma'ni ibn Yazid radhiyallohu anhuma qala dafa'a abi sadaqatahu ila rajulin li yufarriqaha ala al-masakin. Atam zakatini bechora miskinlarga taqdim berganda bir kishiga topilib bergan. Fa'atani maskirat masjidda yotgan to'ba shaydanga ilonda bilan kambag'al deb o'ylab zakatini beribdi. Falamma alima abi keyin otam mening shu xatoda otamning zakatini olganligimni bilgandan keyin bu bolasim fakir ekanini, lekin aning bolasi ham zakatni bergan kishining bolasi vazn bo'lmaydi degan to'p. Arada akhdahu minni. Akila bu zakatni sa'asan bo'lmaydi, san berib sapto deb qaytirib olmoqchi bo'ldi. Falam u'tih. Shundan dadamga qaytirib ishkirdim. Faqtasamna ila nabiy sallallohu alayhi vasallam faqala ya ma'nu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qishga kelgan davolashib qolgan vaqtida Rasululloh mana dedi ya ma'nu, ey ma'nu. Laka ma akhad. Og'in bo'lib ketdi. Sening shu. Wa ya Yazid, endi otam dedi, ey Yazid, laka ma nawayta. Sen niyating bo'yicha zakatdan ado qilgan bo'ldi. Cho'ng adam shu joy. Bu sayyendiga deysiz. Qala va in kana 'abdahu aw mukatabahu lam yujzih. Agar zakatni topshirib olgan kishi zakat beruvchining puli bo'lib qolsa, ya mukatabi bo'lib qolsa, ado bo'lmaydi. Li'annahu lam yakhruj min mulki. Bu boshqa odamga berilgan narsa emas, mulkidan ham chiqib bo'lmagan. Xurujan sahihan, mulkidan to'g'ri shaklda chiqatmadi, mulkida bor. Va hada bil ijma'. Buningda imomlarimiz ittifoq, ya'ni ijma' o'shada ijma' ashabina. Yuqorgi masalada Abu Yusuf qoldi-ku, mana Abu Yusufmi bunda qaraydi. Qala va yukrahu naqluha ila baladin akhar. Zakatni boshqa bir yurtga yo'tkash makruh. Lima taqaddama min hadith Muad radhiyallohu anhu. Hazrat Muazning hadisida ilgari o'tgan hadisida va a'limhum anna Alloh iftarada alayhim sadaqatan tuqadu min aghniyaihim faturaddu fi fuqaraihim. Ashulaning, ya'ni shu yurtning boylarida elib shu yurtning kambag'allariga berishlik bir mazmun bor shunda. Shu makruh deymiz. Va li anna li fuqara'i baladihi hukmul qurbi wal jiwar. Yani bir tarafdan shu yurtning faqirlari shu mol mulkka eng yaqin va shu kishiga nisbatan qo'shna, yaqin kishilar. Va qad ittala'u ala amwalihim. Shu bayning qo'lga mol mulklarni ko'rgan bular. Va ta'allaqat biha atma'uhum.
ularning ko'ngli shunga bog'lanib qolgan. Ash puldan zakat beradigan Ramazonga bizga berdi deb unda tamak qilib turgan bular. فكان الصرف إليهم أولى شو أشلاغ برش أن لايق يعني شو جتنا كم بغلري برش لايق قال إلا إلى قرابتي لكن مش قاعدة برنتش أهوالنا استثناء تراب مش أهوالنا مكروه بمايدو دايتو أنا في مصر برنجسة إلى قرابتي باش شادة فكر أورق قلب ولا بلاسا شو لاغا باس بولدو يكس بولدو لما فيه من صلة الرحم مع سقوط الفرد أولاغ باسا مسلرين بولدو هم قادمدن زكاة ساقط بولدو أو من هو أحوج من أهل بلده ياكي شو جتنا فكرلردن texmi muhtoj bo'lgan ig'ir holatga faqirlar bo'lib qolsa pulga bas bo'ldi. Masalan, ocharchilik bo'lgan jutlar, yayta bergan jutlar Afrikada bo'lib qolsa, shular basi texmi puldi, ya'ni bu makruh yo'q. Li hadis Muad, ana bu mu Hazrat Muazin yana bir hadisga tayangan. Bu hadis qaysi? Ashu Buxoriy rivoyat qilgan, "Tuni bi'ard thiyabin khamisin aw labisin fi as-sadaqa, makan ash-sha'iri wal-dhurrati ahwan 'alaykum wa khayrun ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-Madinah." فإنه كان ينقل الصدقة من اليمن إلى المدينة وزكاتنا مدينة يتكب مدينة مهاجر الأنصار الله تحقق برشكة أبدا لأن فقراء المدينة أحوج وأشرف çünkü مدينة فقرلere تخمو محتاج وتخمو إسل يعني مهاجرlar ve أنصارlar ve onun evlatları var ولو نقل إلى غيرهم جازا Medine'den başka yerdeki fakirlerge yetkelsin o caiz elbette dedi. Yani de ihtiyaç halı bulup kalsın. İtlaqın nusus. Çünkü bir yerde ayetler ve hadisler mutlak gelgen değil. Yani ayet mesela innemas sadaqatu lil fuqara vel mesakin tu'khadu min aghniyaihim faturaddu fi fuqaraihim diyenler Müslümanlar cemaati desek buldu mesela. Muşu meselede zekat yetkeş meselesinde asli kaide nima? Şu zekat yığılgan jutda taqtish. Asli kaide. Lekin asli qaidani qarasak şu jutda zekat olgan adam yo'q deb qarasa, hamma ulamolar boshqa yerga yetkazsa jaiz, makruh emas deydi. Zekat olgan adam yo'q. Şuna Hazreti Muazmo Resulullah'ın zamanında Yemen'de taqatgan, keyin jig'ib ajunda Madinaga evatgan. Keyin Hazreti Ömer'nin zamanında bir qatam 3dan 1ni evatgan. Hazreti Ömer xafa bo'lsa, bu yerda oldigan adam yo'q. Keyin 20ni evatgan zakatni. Keyin zakatning hammani evatgan. Chunki Yemen'da zakat oldigan adam qolmagan. Hamda şu jutda ihtiyoji bor kishilar bo'lib qolsa, bunda ixtilof bor. Shafiy va Hanbali, Maliki va jumhur ulamolar namozni qasr qildigan oraliqqa yuksa olmaydi. 85 kilometr oraliqqa yuksa olmaydi. Shu dairada taqatsang bo'ldi. Masalan, Qashqarning zakatini otishga basan bo'ldi. Lekin yakanga yutmaysa deganda. Agar yutkab qolsin bo'lmoqchi, jumhur deb qolsa, jumhurning deydi, ba'zilari zakatga adindan saq bo'lmaydi. Yani bazısı sağ buludu, lekin günahkar buldu. Ana Hanefi mezhepçi bu şu bir neçe ahvaldan başlayacağında yüksek makruh. Ada buldu mal karaha. Lekin mama ahvalda karahasız ada buldu. Bu ahvalda qaysi birincisi jirak tujutlardaki faqir urug' tuqqanlari. Bunu sizlar ham buldu. İkincisi texmi ehtiyojli kambag'allar. Üçüncüsü ayda yutkash ahval bo'lib qolsa, bu musulmonlarning manfaat bo'lgan bo'lib qolsa, mayli. Dördüncüsü jirat bir ulama var, yoki talibul ilm bo'lib qolsa, uni yutkisi bo'ldi. Ondan birer yilning zakatini oldin berayotgan ahvolda yutkisi mayli deb qaraydi. Lekin mushundan da jaiz degan qarash shu kuchli. Mushani bu mazhabning qarashi shu kuchli. Agar islom davlati zakatni yig'ib taqdim bo'lib qolsa, shu xalifa qaror qiladi. Buni qila shayga yutgandik, o'tkamamdik deydigan. Falan davlatdan davlatga yutgandik, o'tkamamdik deydigan buni qaror qiladi. Shuna Imom Ibn Taymiya mushani mazhabning qarashini tarjih qilib, ixtiyorat degan kitobni Imom Ibn Taymiya. İxtiyorat degan Hanbali mazhabni qo'yib, boshqa mazhabning qarashini tanlagan bo'lsa ixtiyorat qildi. İxtiyorat degan atalg'ida qatnama. İxtiyorat degan o'zining mazhabining qarashini tashlab bir ulama boshqa bir mazhabningini olsa ixtiyorat deydi. Mesela yuqorqi masalada bir masala Ibn Arabiy Hanafi mazhabini tanladigan. Shu o'xshash masalani Imom Ibn Taymiya
Hanifi mazhabiniki tanlab bunda debdi tahdidul man'i min naql az-zakati bi masafatil qasr laysa alayhi dalilun shar'i. O masafatul qasr 85 kilometr araliq deb bekitishning shar'iy dalili yo'q. Ve yejuzu naql az-zakati ve ma fi hukmiha li maslahatin shar'iyyah. Shunda bir maslaha, shunda bir tayindigan bir ahvol bo'lib qolsa, o'tkisi bo'ladi demoqchi. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zakatni to'plab Madinaga keltirdi. Shunama Madinaga keltirdi. Madinaga muhojir al-ansarlarga berdi. Mesela Qubaysa degan sahabaga bir qatim mashunda zakat so'rgan chaqda aqim hatta ta'tina sadaqa degan. Bizning qashimiz to'g'an bizga boshqa zakatni kelsa, shundan biraydi degan. Undan keyin bu masalada zakatni shunda bir ahvollar bo'lib qolsa, uyqusi bo'ldi. Bunun ustiga islom ummati kal jasadul vahid. Shunama idashtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul a'da'i bis-sahr wal humma wa ghankan. Bu vücut deb unda ayırış ketmem. Mesela bir cisimde. İslam davlatı yakışıktan ma tarafga aslında zakatni bersa, yardım qilsa bo'ladi. Bunda islom ummatining birligi vücut chiqadigan ish. Bir-birini yo'lab, ahvoldan xabar olib, yardım qilish. Zakatul amvalning masalalari tugaydi shu. Zakat masalalariga chechishli masalalardan endi hozir davlat bu zakatni yig'ib o'z taqdiga shuqdi. Davlat yig'ib taqatsa, shu kambag'al bergan chaqda daftar bo'yicha, tizim bo'yicha falona deb oyin chaqirib, shu idoradan taqdiga bu zakatni bilibdi. Lekin hozir shaxslar birdan bo'lgan ekan, shaxslar shu kambag'alliga zakatni bergan chaqda bu zakat deb aniq demisin bo'ldi. Zakat deb aniq demay, ma'nasida bir vasi bo'lardi. Sabablarimi shu mazmundan bu zakat deb buni g'oyani qo'pol gapimizlik qilib ya bir ko'ngilni sindirdigan bir azaldigan gapni qilma degan tariqada ko'rsatmalar kelgan. Vallohu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.